bismillahir rohmanir rohiym alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulilloh vabaad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bizni islom ummati qilgan ta alloh taologa hamdi sanolar bo'lsin bizni dinimiz tom ma'noda oliyjanob insonparvar din hisoblanadi bizni dinimizda qangi insonparvar kambag'alparvar oliyjanob adolatlik biron bir tuzum yer yuzida bo'lgan emas bo'lishi mumkin ham emas mana shunday muborak dinga bizni vakil qilgan ummat qilgan alloh taologa cheksiz hamdu sanolar aytishimiz zimmamizda vojib bo'ladi bunga e, ya'ni dinimizni oliyjanob din ekanligiga yuzlab minglab misollar keltirish mumkin mana bugun ramazoni sharifda turibmiz ramazon oyi butun musulmon ummati uchun va xossatan bizni yurtdoshlarimiz mo'min musulmonlar uchun ham bir mo'ljal ma'nosida olingan har yili ramazon oyida zakotlarimizni chiqaramiz mollarimizdan mana shu molimizdan zakot chiqarishligimizni boylarimizga farz qilgan alloh haq subhanahu va taolo naqadar adolatli zot qarang bir musulmon boy o'zini musulmon dindosh birodarlariga kambag'allariga molidan zakotini chiqarib bersa bergan odamga bir olam ajri savobni demak alloh taolo va'da qildi olganlarga esa shu sadaqotni olib yeb xursand bo'lib bergan odamni haqqiga duo qilishliklari demak diniy burch ma'nosi bo'ldi mana shu narsalarda bir ajib hikmat borda musulmonlarni o'rtasini uquvvat birodarlik ruhini E, mehr oqibat e, tamoyillarini rivojlantirish ma'nosi bor dinimizda demak qilinadigan ehson sadoqotlarni e, farzi zakot bu qat'iy alloh taoloni qur'oni bilan buyruq bo'lib e, zimmaga farz qilingan demak boylarga va shu bilan birga vojib sadoqotlar bor vojib ya'ni shu e, farzdan bir oz pastroq turadi martabasi qilishlik majburiyati bor qilgan odamga bir olam ajri savob bor qilmagan odamga esa gunohkor bo'lish ma'nosi bor ana shunday e, demak vojib sadaqatlardan biri bu e, fitr sadaqasi deb yuritiladi bugun inshaalloh suhbatimizni fitr sadaqasi haqida qilamiz fitr sadaqasi yuqorida aytganimizdek shariatimizda vojib qaror berilgan har bir musulmon erkaku ayol shu fitr sadaqasini ado qilishligi zimmasida vojib amal hisoblanadi albatta boylarga fitr sadaqasini hikmati nima desa hikmat shuki ramazon oyida musulmon inson ro'za tutib o'zi bilib bilmasdan ba'zi bir kamchiliklarga yo'l qo'yishi bor ana shu kamchiliklarini to'liq qilib mukammal qilib tutilgan ro'zani tom ma'noda mukammal qilib ajrini olishlik uchun mana shu fitr sadaqasi joriy qilindi ya'ni bir mo'min fitr sadaqa chiqarsa ramazon oyida qilgan xatolarini to'ldirib qo'yadi ro'zasi to'liq mukammal bo'ladi subhanalloh alloh taoloni bizga bergan marhamatini qarang arzimagan ozgina sadaqa bilan butun boshli ro'zamiz mukammal bo'lib qolsa shuning uchun musulmon odam ramazon oyida fitr sadaqasini berishga alohida ahamiyat berish kerak bu ummatni yaxshilari sahoba ikromlar ulardan keyingi ulug'larimiz salaf solihiylarimiz fitr sadaqasini berishda ana shunday jonbozlik ko'rsatardilar toki ro'zam mukammal bo'lsin ajr savoblarim to'liq bo'lsin degan himmatlari bo'lardi ularni endi fitr sadaqasini qachon beriladi degan savol Ee, bu o'rinli savol fitr sadaqasini ramazon oyi kirish bilan boshlanib to e, hayit kuni hayit namoziga chiqqungacha berish kerak ramazon oyini ichida berilsa inshaalloh o'tadi zimmadan soqit bo'ladi fitr sadaqasi yuqorida aytdik boylarni zimmasida vojib bo'ladi har bir boy inson fitr sadaqasini o'zidan quyi tabaqadagi kambag'al odamlarga berishlari kerak shu bilan birga boy inson o'zini oilasidagi balog'atga yetmagan bolalarini e, demak haqqidan ham beriladi oilada nechta jon bo'lsa shu e, insonlarni hammasini nomidan fitr sadaqa berish vojib bo'ladi e, yangi tug'ilgan chaqaloqqacha e, haligi aytgan xalqimizda bir gap bor e, bosh ko'zidan sadaqa degan ma'no bor mana shu chaqaloq e, bolalarni haqqidan ham fitr sadaqa berishlikni hikmatlarida ulamolar aytadilarki shu bolani bus butun chiroyli bekami ko'z unib o'sishligi balo ofatlardan allohni panohida bo'lishligi uchun fitr sadaqa berishlikda juda katta ahamiyat berish kerak hikmati bor deganlar demak har bir jondan fitr sadaqa berishlik kerak bo'ladi endi kambag'allar nima qiladi desa kambag'allar boylar bergan fitr sadaqani oladilar uni o'zlarini demak oilalariga ro'zg'orlariga kamchiliklariga bemalol ishlatishlari mumkin bo'ladi va shu bilan birga ular ham o'zlari qatori kambag'allarga e kambag'allar bir birlariga yoki o'zlaridan quyiroq bo'lgan miskinlarga ular ham fitr sadaqa bersalar e nurun a'lo nur bo'ladi yaxshi bo'ladi fitr sadaqa nimalardan beriladi ya'ni uni o'lchovi qandoq chiqariladi qanday hisoblanadi degan masalalar bor bunga shariatimizda demak javoblar bor fixda birinchi fitr sadaqasi aytishimiz lozim to'rtta mahsulotni hisobidan chiqariladi bug'doy arpa mayiz va xurmo mana shu to'rtta narsadan hisoblab fitr sadaqa chiqariladi yana ham soddalashtiradigan bo'lsak bug'doydan bermoqchi bo'lgan inson ikki kilo bug'doyni fitr sadaqa qilib beradi bir, bir kishiga ikki kilo bug'doy yoki shuni e, bahosi narxi hozir o'zbekiston musulmonlari idorasining e, ulamolar kengashi fatvo hay'ati tomonidan bu e, yil bir ming to'rt yuz qirq uchinchi hijriy sana ramazon oyi uchun fitr sadaqani hisobi e, chiqarildi bir kilo bug'doy toshkent shahrida besh ming so'm deb belgilanib bir kishiga demak ikki kilo bug'doy o'n ming so'm bersa zimmasidan e, soqit bo'ladi fitr sadaqasi oilada besh kishi bo'lsa bug'doydan bermoqchi bo'lganlar ellik ming so'm berishsa hammalarini zimmalaridan soqit bo'ladi ikkinchi mahsulot arpa ərpə. arpadan to'rt kilosidan beriladi e, deyiladi bu bugun o'sha o'zbekiston musulmonlar idorasini fatvosi bo'yicha arpani e, bir kilosi o'n olti ming so'm ekan to'rt kilosi demak shuni hisoblab turib bir kishi boshiga to'rt kilo arpani hisobini qilib chiqarilaveradi undan keyin mayizdan hisob chiqariladi mayizdan ikki kilo bugungi kunda toshkent shahridagi o'rtacha mayizni bahosi ellik ming so'm ikki kilo mayiz yuz ming so'm bo'ladi bir kishi yuz ming so'm bersa men mayizdan fitr sadaqa chiqaraman deydigan bo'lsa demak zimmasidan soqit bo'ladi besh kishi bo'lsalar besh yuz ming so'm beradilar ho'p to'rtinchi e, beriladigan mahsulot xurmodan o'sha arab tilida tamir deb ataladigan e, bugun biz ramazonda og'zimizni ochishda iste'mol qilayotgan xurmoni to'rt kilosini bir kishiga e, fitr sadaqasi ma'nosida beriladi yoki to'rt kilo xurmo bersin yoki to'rt kilo xurmoni pulini bersin bugun o'rtacha hisobda bir kilo xurmo qirq ming so'm hisoblandi demak to'rt kilosi bir yuz oltmish ming so'm bo'ladi bir kishi xurmodan men fitr sadaqa chiqaraman desa o'zi uchun bir yuz oltmish ming so'm pul to'lasa inshaalloh zimmasidan sohib bo'ladi butun oilasi bilan bo'lsa hamma jonni sanab bir yuz oltmish ming so'mdan hisoblab beraveradi endi bu yerda bir hikmat bor boy imkoniyati yaxshi odamlar xurmodan bersin sababi bizni dinimiz kambag'alparvar din doim kambag'allarni yonini olgan E, boylarni berishga undagan berganga ajr savob va'da qilgan din bizni dinimiz hisoblanadi imkoniyati keng odam xurmodan e, bersin imkoniyati sal o'rtacharoq odam mayizdan bersin mayizdan berishga qiynaladigan odam arpadan bersin arpaga ham imkon topolmagan kambag'al odam bo'ladigan bo'lsa bug'doydan bersin e, ya'ni ikki kilo bug'doy o'n ming so'm bugungi kunda o'n ming so'm pulni fitr sadaqa qilib chiqarishlikka qurbi yetmaydigan odamni o'zi yo'qda alhamdulillah xalqimizda shunaqa imkoniyat bor shariatimiz mana shu imkoniyatlarni musulmon ummatini oldiga taqdim qildi mana xohlaganingni tanlab ber o'tadi deyapti shariatimiz mana shunga e'tibor berishimiz kerak va albatta buni e, demak ramazon tugagungacha berib ado qilib savobga erishishimiz kerak ho'p yana bir e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa fitr sadaqasini yaqin qarindoshlarga bersa bo'ladimi degan savol itr sadaqasini yaqin qarindoshlarga bersa bo'ladi qaysi ma'noda ya'ni ota bolasiga bola otasiga onasiga berolmaydi ammo aka ukalar opa singillar amaki amma xola tog'alarga bersa bo'ladi ya'ni yaqin qarindosh degani mana shu jihatgacha joiz bo'ladi ularga hattoki zakot bersa yani ham bo'ladi aka ukasiga zakot bersa yoki aka o'zini singlisiga zakot bersa o'sha e, ro'zg'ori alohida e, kassasi alohida e, bo'lgan aka ukalar bir birlariga bemalol zakot berishlari mumkin demak zakot berishlik joiz bo'lgan o'rinlar joiz bo'lish bir nav bo'lsa o'zini qiynalib turgan akasiga yoki ukasiga opasiga yoki singlisiga zakotini berishlikda ikki hissa savob ko'p bo'ladi deydi ulamolar nimaga desa birinchisi zakot ado bo'lishi bor ikkinchisi siylay rahm ma'nosi bor ana shuning uchun ikki hissa savobi ko'p bo'ladi deydi va e, yana takror aytamiz zakot joiz bo'lgan o'rinlarga fitr sadaqani bemalol bersa bo'ladi demak fitr sadaqani ota onaga bobo va momolarga e, farzandlarga va nabiralarga e, bir birlariga fitr sadaqani ham zakotni ham berib bo'lmaydi ularni agar qiynalib turgan bo'lsalar shundoq ham holidan xabar olib ularni ehtiyojini ta'minlab qo'yishlik e, boylarni zimmasidagi ya'ni boy farzandni zimmasidagi vojib amal hisoblanadi shuning uchun ularga sadaqa berilmaydi ammo yana aytamiz aka uka e, opa singil amaki amma əmæ, xola tog'alar va jiyanlarga bir birlariga bersalar bemalol joiz bo'ladi o'tadi inshaalloh shu fitr sadaqam deb aytib berish kerakmi degan savol bu zakotda ham beriladi mana shu savolni meni zakotim deb aytib berish kerakmi yo aytmay bersa ham bo'ladimi degan savol aytib berish shart emas shu molni Uh, demak ajratayotgan paytda shu meni zakotim yoki fitr sadaqam deb ajratib olib berayotgan odamga uh, shundoq beribyuborsa o'taveradi niyat shu fitr sadaqa yoki zakot degan niyat qalbdan o'tib qolsa bo'ldi albatta uni aytib uh, ro'parada turgan odamni hijolatga qo'yishlik uh, demak shart bo'lmaydi uh, agar o'sha olayotgan odam shuni zakot ekanligini eshitsa bir oz ko'nglida bir noqulaylik hissi e, paydo bo'ladigan bo'lsa aytmagan yaxshi birodar mana shuni ishlatib yborasiz e, bir ramazonda yo'qlagim keldi yoki nimadir bir chiroyli gapni topib berib ketsa zakot o'taveradi fitr sadaqa ham xuddi shuni singari aytish shart emas fitr sadaqasini hikmatlaridan yana biri shuki kambag'allar xursand bo'lsin ularni oilalariga xursandchilik kirsin demak ro'zg'orlari but bo'lsin hayit namoziga ular ham bir chiroyli kayfiyat bilan chiqsinlar degan hikmatlarni biri mana shu shuning uchun alloh taolo hammalarimizni qilayotgan ehson sadoqotlarimizni dargohiga qabul qilsin alloh taolo ajri savoblarni ko'paytirib bersin har bir fitr sadaqasini berishni niyat qilib turgan musulmon shunday niyat qilsinki robbim shu fitr sadaqamni chiqaraman meni albatta ramazon oyidagi kamchiliklarim bor shularni to'ldirib mukammal qilib ajri savobini kamaytirmasdan qiyomat kuni menga ajrini bergin deb yaxshi niyatlar bilan beradigan bo'lsalar inshaalloh qiyomat kuni buni savoblarini ko'rganda ko'zlar quvonadigan bir maqom bo'ladi alloh taolo hammalarimizdan rozi bo'lsin ramazoni sharifdan to'liq barakotlanib chiqishimizni alloh taolo butun barcha mo'min musulmonlarga xususan yurtimiz mo'min musulmonlariga ham alloh taolo nasib muyassar aylasin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh